Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Barchangizga yangi tong muborak bo'lsin. Biz sizlarni sog'indik deb bugungi ovozli kitob loyihamizni boshlamoqchimiz. Mana bugun 25-aprel, erta tongdan kitobxonlar sizlarning xizmatingizda. Xudo xohlasa, bugun biz sizlar bilan o'zbek adabiyotining zabardast yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyevning Qasoskorning oltin boshi deb nomlangan kitoblarini o'qishni davom ettiramiz. Biz sizlar bilan 8-bobga kelgan edik, yurt hokimi qasam ichadi degan bobga. Unda bismillahirrohmanirrohim boshladik. Ertalab Mixail Tora janoblari tunda olingan juda muhim xabarni aytib bo'lis hokimini xursand qilish va Xudo xohlasa namozning bugun erta qo'lga ham tushajakligini bashorat qilish uchun kelib Mirza Hamidni uyidan topmadi. Tong pallasida yuz bergan voqeaning sal pal guvohi bo'lgan namozxon qo'shnilar sahar mardonda ikki ishonbachcha kelib hokim janoblarini otga mindirib ketishdi deya axborot berdilar. Ehtimol kim ul janobni qovun sayliga olib ketgan bo'lsalar. Kecha oqshom shu xususda maslahat qilayotgan edilar. Tavba, dedi Mirshabxoni noziri hayron bo'lib. Qovun sayliga ham shunaqa barvaqt borisharmikan? Kechasi ham sayil, kunduzi ham sayil, tong otarda ham sayil. Namozni qo'yish menga-yu, maishat senlarga ekanda, o'rgildim. O'sha sendaqa maishat parastlardan. Mixail to'ri tavba deb yoqqa ushlab turgan bir paytda bo'lis hokimi ham namozning otiga mingashib tavba ustiga tavba aytib bormoqda edi. Beshafqat taqdirning qaltis o'yinlaridan bu gal u juda xafa bo'lib ketdi. Nahotki o'zini ehtiyot qilish uchun hamma choralarini ko'rib tunu kun xushyor bo'lib turgan bir paytda ham namoz uni mana shunday ahmoq qilib ketaversa. Bu qaroqchining dastidan dod deb u endi qayoqqa borsa bo'larkan. Shuncha shonu shuhrati bilan gubernator janoblari eplay olmasa, qanchadan qancha ming boshlar navkarlari bilan oldiga tushib qochib yursa. Bu namozmi yoki Xudoning o'zi yuborgan baloyi ofatimi? Eh parvardigori olam, yig'lagudek bir ahvolda o'ylab borardi Mirza Hamid. Bir bandai mo'minga o'zing hokimlik mansabini ato qilib, yana fuqaro oldida sama sharmandasini chiqara berasanmi? Mirza Hamid yaratganga tavallo qilib, unsiz ko'z yoshsiz yig'lab borardi. Uning haqoratlangan qalbi jumbushga kelgan vujudi o't olib yonar. Alam istirob tomog'ini xippa bo'g'ib olgan edi. Nega uni o'sha ot o'g'risi deb qo'lini orqasiga bog'lagan kunim otib tashlamadi. Axir kazzoblikda aylanib turuvdi-ku. Qudratli Hamdamboy unga da'vogar edi-ku. Qoziyu Mirshab mening tarafimda edi-ku. O'ylardi Mirza Hamid. Nega endi bugun ertalab dod solmadi? Yo'q. Dodlasam otib tashlardi. Ey Xudo, bemahal o'limdan o'zing saqla. Hazrati Bahovuddin pirimga 7 tanga atadi. Bu gal ham jonim omon qolsa, Ismoil Buxoriyning qabrlariga borib ziyorat qilurman. Qo'y so'ydirib, bu hazratning arvohlarini xushnud etirman. Namoz otning boshini tortib tush deb buyurdi. Orqasida mo'min qobil bo'lib borayotgan hokimga nahotki meni shu yerda otishsa, o'yladi Mirza Hamid. Chalajon qilib daryoga tashlab yuborsa, ey Xudoim, Namozbek bek dema meni. Yo'q, yo'q. Siz beksiz. Xudo xohlasa sizni bek qilib ko'taramiz. Meni ya, ha. Siz odil va adolatlisiz. Kamina bir umr xizmatingizda bo'lur men. Otingizni boqay, ko'changizni supuray. Namozbek meni otmang. Sizni inshaalloh bek qilib ko'tarurmiz. Tur o'rningdan, men qotil emasman. Ha, Xudo xohlasa siz qotil emassiz. Siz xalaskorsiz. Buyuring Namozbek. Nima buyursangiz bajo qilaman. Mirza Hamid shoshilib o'rnidan turdi. Behad qo'rqib ketganidan chiroyli sergo'sht yuzidan qon qochib oppoq oqarib ketgan. Hayajonining zo'ridan ko'ksi temirchining damidek ko'tarilib tushib turibdi. Odin Nabiyev qayerda so'radi namoz. O'zim ham shunday bo'lar deb o'ylagan. Nimani o'ylagan? Eloy ulusni pashchacha bilmayman. Xohlasam tuhmat qila hibsga olaman. Xohlasam qizini o'g'irlab shanini bulg'ayman deb o'ylaganmiding? Xohlasam soliqni ko'paytirib odamlarning terisini shilib olaveraman deb o'ylaganmiding? Namoz kechadan buyon g'azabini ichiga yutib kelayotgan edi. Vujudida boshlangan kuchli
qo'zg'olishni tiyolmay shu paytda tani lovullab yonib ketganday bo'ldi. Yuzlari qizg'ish bo'rtib, ko'zlariga qon quyilib kela boshladi. Qaltirab turgan Mirza Hamidning yoqasi aralash bo'g'ib oldi. Gapir. Nafasim chiqmayapti. Entikib dedi yurt hokimi. Bo'g'ib tashlayman hozir. Bek, ayt qayerga berkitding bechora qizni? Mana bo'shatdim, gapir endi. Baribir ishonmaysiz, Bek. Sen hech qachon rost gapirganmisan o'zi? Namozboy, ruxsat eding, nafasimni rostlab olay. Mirza Hamid ko'zlarini chirt yumib, og'zini katta ochgancha chuqur-chuqur entika boshladi. Bey parvardigor dedilar. To'g'ri, sizga bir marta ot o'g'irladi deb tuhmat qilganman. Nohaq qamchilagan. Bozorga olib chiqib sazoyi qildirganman. Nohaq edim. Ko'nglimning bir chekkasi qorong'u edi, lekin jonim xalqimga kelib turgan shu paytda yaratganni o'rtiga qo'yib aytamanki, bu akira qizni men o'g'irlagan emasman. Mening navkarlarim ham borgan emas. O'tgan chorshanba kuni edi shekilli, xudo xohlasa chorshanba edi. Qaynotangiz Javlonqul amaki 3 nafar yigit bilan huzurimga kelib, qizimni nega o'g'irlading deb shovqin ko'tardi. Yo'q, men qilmadim bu ishni. Aziz avliyolar haqqi qasam ichaman, boshqa birovlar qilgan bu badqirdorlikni. Yana qutulib ketmoqchi obbo dog'uliyey fikrdan o'ta boshladi namozdek. Qo'rqoq amaldan tushib qolishdan cho'chib Hamdamboyning oldida jil bangilovdi. Endi menga tili yo'g'onlamalik qilyapti. Ey Xudoyim, nahotki bu pastkash maxluqni o'zing yaratib, yana uni yurtga hokim ham qilib ko'targan bo'lsang. Yo'q, baribir o'ldiraman bu pastkashni. Yer yuzini shuncha bulg'atgani ham yetar. Hokim namoz to'pponchasini g'ilofdan sug'ura boshladi. Musulmonmisan? Alhamdulillah. Tiz cho'k. Mana bek, nima desangiz men uchun vojibdir. Kalima og'ir, ruhingni poklab ol. Yo'q, yo'q. Mirza Hamid sirkinib o'rnidan turib ketdi. Qo'llari bilan allaqanday harakatlar qilib orqasiga tisarila boshladi. Ha, Xudo shohid, qizni men o'g'irlagan emasman. 5 farzandim onam haq. Qasam ichaman. Bek, tuhmat azobini o'zingiz bir marta tortgan edingiz. Tuhmat bilan o'ldirmay meni. Bolalarim qarg'aydi sizni. Qiyomatda da'vogar bo'laman sizga. Demak, sen o'g'irlamaganmining? Mirza Hamid ikki qo'lini osmonga ko'tarib qichqirib yubordi. Tepada Xudo bor. Qichqirib uning ko'ksidan shunday bir kuch bilan otilib chiqdiki, baland o'sgan qamishzorlar orasidagi qushlarning chirqillashi bir nafas tinib qoldi. Ikki bedovning jilovidan tutib turgan Nazar Matvey seskanib tushdi. Otlar boshlarini ilkis ko'tarib, quloqlarini g'alati chimirib, qisqa-qisqa kishnab olishdi. Tezroq tugatib qo'ya olmay qolmaydimi? Betoqat o'ylay boshladi Nazar Matvey. Baribir bo'yniga olmaydi. Olib ham bo'pti. Bo'ynining yo'g'onlashib ketganini qarang. To'ng'izdek semiribdi o'zi ham. Kim o'g'irladi bo'lmas? Bilmayman. Xudo haqqi bilmayman. Shoshilib gapira boshladi Mirza Hamid. Qaynotangiz kelib ketgandan buyon mening ham jonim halokatda. Surishtiryapman. Namozboy, ikkimizni battar yovlashtirmoq uchun g'animlar qilgan bu ish. Hamdamboymi? Ha deyishga asosim yo'q. Mirshablarmi? Bu ham menga qorong'i. Namozning g'azabi bir xuruj qilib o'tgandek bo'ldi. Ruhiyatidagi haligi beshafqat qat'iyat, keskinlik o'rnini ikkilanish egallay boshladi. Miyasining qayerdadir miltillab turgan uni nohaq o'ldirayotgan bo'lmay tag'in degan o'y lovullab yonib, butun fikriga hukmron bo'lib oldi. Ehtimol bu o'g'irlamagandir, o'ylay boshladi namoz. O'g'irlikka bu borganda ismini ochiq aytmagan bo'lardi. Demak, kimdir Mirza Hamidning nomiga niqoblangan. Kim bo'ldi ekan? Yo'q, avval bu ishning poyoniga yetish kerak. O'ldirish qochmas. Avval isbotlayman, so'ng jazolayman. O'zim kino haqlikka qarshi kurashmoqchi bel bog'lagan ekanman, o'zgalarga nohaqlik qilishga haqqim yo'q. Nohaqlik bilan limmolim to'lgan bu dunyoda hech bo'lmasa men nohaq bo'lmasligim kerak. Nohaq kishining u dunyoyu bu dunyo yuzi qaro bo'lgan. Uncha tuzoq ibora kelgan ekan, tabiiy. Nohaqlik bilan limmolim to'lgan bu dunyoda hech bo'lmasa men nohaq bo'lmasligim kerak. Ya'ni ming bu dunyoda turli xil yomon ishlar bo'layotgan bo'lsa, u yomonliklarni yomonlamasdan o'zimiz yaxshi bo'lsak, dunyo ham Xudo xohlasa yaxshi bo'lar ekan. Namoz to'satdan yer tepinib qoldi. Nazar Matvey, tezroq bir yoqli qilsangchi, cho'pchak aytishib kunni kech qilasan shekilli. Namoz to'ponchasini qaytib g'ilofiga soldi da
qil ustida turgan taqdir qay tarzda hal bo'lishini kutib betoqat ko'zlarini javdiratib vujudi toshdek qotib turgan Mirza Hamidga yaqinlashdi. Odina bibini o'g'irlamaganingni nima bilan isbotlaysan? Boshimni garovga qo'yaman, shoshilib dedi hokim. Nazar, mening xurjunimda qog'oz bilan qalam bor. Keltirib yoq, buyurdi namoz. So'ragan narsasi muhayyo bo'lgach hokimga o'g'irlib davom etdi. Yoz, men Dahbet bo'lsa hokimi Mirza Hamid Jarqishloq fuqarosi Odina bibi Javlon qul qizini o'g'irlashda ishtirok etgan emasman. Ishtirok etganim isbotlansa qatlimga roziman. Bo'ldingmi? Xudo xohlasa bo'ldi. Barmog'ingni bos. Xudo xohlasa meni bosdi. A vaqtida necha kishi bor? Sizning ishingizga aloqador deb hibsga olinganlar 8 nafar. Hem biz olib qo'l qo'yganmiz-ku. O'shanda menimcha bu so'z ham olingandek, hozirgi qo'lni o'zim boshlash qo'yiladimi? Olni qo'lni mana pechatma nimadirga bosib turib yoki qon chiqarishgan ekanda oldi. Qon chiqarib turib, shu qo'lni bosib turib, nima qilib qog'ozga bosib qo'yishgan. Shu qo'l bo'lgan. Qani, buni shunaqa bir ibora kelmoqda. Keyin qarang yana shartnoma imzolayapti. Ertaga Navoiyda nimadir bo'lsa, baribir ham yozilgan qog'oz gapiradi. Hamma ishi bir yozib borishlik haqida juda ham zo'r foydali ma'lumotlar kelgan. A vaqtida necha kishi bor? Sizning ishingizga aloqador deb hibsga olinganlar 8 nafar. Yoz. Men Dahbet bo'lis hokimi Mirza Hamid so'z berib aytadur. Men kim tasarrufimda bo'lmuş avaqtixonadagi mahbuslarni bugundan qoldirmay ozod eturman. So'zim bajarilmasa qatlimga roziman. Bo'ldingmi? To'xtang, barmog'imni bosay. Xudo xohlasa Namozbek hammasi ozod bo'ladi. Yoz. Men Dahbet bo'lis hokimi Mirza Hamid o'z tobi fuqaromni 1 yillik oliq soliqdan ozod eturman. Ushbu va'damni o'rinlatmasam boshimni kesishlariga roziman. Lekin bek xudo xohlasa boshimni kesmassiz. Bo'ldingmi? Xudo xohlasa. Barmog'ingni bos. Barakalloh Namozbek, barakalloh. O'zim ham sizning xaloskor ekanligingizga ishonar edim. Xudo xohlasa mana meni ham xalos etdingiz. So'zim so'z. Qiz o'g'risini axtarmoqqa sizdan oldiroq kirishurman. Toki sizning oldingizda yuzim yorug' bo'lgay. Namozbek oxirida sizdan bir iltimos qilaman. Xo'sh, bugun erta Dahbet va Jarqishloqqa qadam ranjida qilmay tursalar. Sababki hamma yoqni qozoq askarlar qurshov olib qilib olganlar. Kapitan Aleynikovning askarlarimi? Yo'q, Samarqanddan katta qo'shin chaqirtirilgan. Xudo xohlasa endi men ozodman. Jo'nang, tezroq mening topshirig'imni bajarishga kirishing. 8-bob tugadi. 9-bob. Qo'shqo'rg'onda otishma. O'sha kuni Mirza Hamid behad qo'rqib ketgan edi. Qo'rqqandan namozga bergan va'dalarining hammasini bajardi. Bajardi-yu, ammo shu bilan birga hokimlik lavozidan ham mahrum bo'ldi. Uni namozga yon bosganlikda ayblab, Samarqand uyezdining hokimi polkovnik chertib janoblar hatto bir kecha qamatib ham qo'ydi. Namoz qasoskor yigitlarining ko'pchiligiga ekin tikanlarini yig'ishtirib olishga ruxsat berib, o'zi qiz o'g'irlarini axtarish payiga tushdi. Kunduzi ochiq yurib bo'lmaydi. Kechasi 1-2 kishini chala-chulpa so'roq qilgani bilan muammoning payoni yetish mushkul. Voqeaning guvohi bo'lgan betob qaynonasi qo'rquv ichida o'g'irlarning qiyofasini eslab qolmagan ekan. Navkar edi, navkar libosida edi. Endi boshqasini hech xotirlay olmay. Yo'q, alam bilan boshini chayqaydi. Namoz. Men ularni albatta topishim kerak. Bo'lmasa, bibi qiz xolam qizining dardida kuyib, ajalidan burun olamdan o'tadi. Armon bilan ketadi. Keyin o'z oilam boshiga tushgan falokatni daf eta olmasam, o'zgalarga qanday yordamga boraman? Tilim qisiq, qo'lim kalta bo'lib qolmaydimi? G'ururi yo'q, qo'rqoq deyishmaydimi? El og'ziga elak tutib bo'lmaydi. O'z or-nomusini himoya qila olmagan yigitdan hamma nafratlanadi. Ortimdan hech kim ergashmay qo'yadi. Yo'q, Odina bibi topilmaguncha Dahbetni tark etish yo'q endi. Bu ishga o'zgani aralashtirish ham nomardlik bo'ladi. O'zim poyoniga yetaman, o'zim. Ammo Samarqand uyezdi bo'lishlarida namoz va uning qasoskor yigitlari uchun pana bo'ladigan joy qolmagandek edi. Qaysi qishloqqa borib tushmasin, biror soat o'tar o'tmas otishma boshlanib ketadi. Qaysi kishi bilan gaplashmasin, ertasiga uni hibsga olganlar. Haqiqatan shum xabar eshitar edi. Yerli xalq o'rtasida o'qiladigan gazetalarda esa qasoskorlarni qaroqchi deb qoralashar. Shu yo'l bilan ularning obro'sini to'kmoqchi bo'lishar edi. Turkiston viloyatining gazetasida ana shunday xabarlar bosilib turar edi. O'tgan dushanba kuni deb yozgan edi gazeta o'z sonlaridan birida.
Joyi devoni bo'lishlardagi kelajakda xasining starshinasi Mo'minbek Oqsoqol janob Samarqand uyezdining hokimi polkovnik Chertovga ma'lum qilib turkim, ushbu kun Namozboy Pirimqul o'g'li degan mashhur qaroqchi hozirda Aslonobod qishlog'ida. Muhammadi Elikboshining hovlisida o'tirib dur deb uyez hokimi Tavakkal 10 kazak o'ruslar. Ya'ni soldatlarni olib bir ofitser to'rani uchastkavoy pristav Alenikov to'raga buyuribdilar. Mazkur to'ralar va soldatlar to'g'ri Daxbet qishlog'iga kelib, Daxbet volosnoy upravitele Burak Allomurod o'g'li va Mirzo Usmon Abdurahmon o'g'li va Mirzo Said Murod Mirzo Qobil o'g'li Mirzo Hamid Hasanboy o'g'illarini o'zlari bilan birga olib Aslonobod qishlog'idan mazkur sibirchi namozni topolmay izlarini olib Daxbet volosida Qo'shqo'rg'on qishlog'iga borib Hamroqul degan odamning hovlisiga qaraydilarki, namoz Sherniyoz Jumanboy, Qarshiboy Avaskor va uch javon bachchalari ochildi. Xolboy 2 nafar hamrohlari bilan jam 11 nafar o'g'rilar o'tiribdirlar. Ular pristav Volosnoy va kazak soldatlar kelgunidan xabardor bo'lib, o'rinlaridan turib pristavga qarab 2 marta miltiq otibdirlar. To'xtovsiz soldatlar va Volosnoy mirzolar va starshinalar tashqaridan turib mazkur o'g'rilar bilan o'tishib, o'g'rilardan Jumanboyni o'ldirib, Avaskor va 2 hamrohini yarador qilibdirlar. Mazkur o'g'rilar otlarini tashlab ho'kizlar turgan uyga kirganda 2 ho'kiz miltiq o'qi bilan o'lib, Namozboy Pirimqul o'g'li minib yurgan 5000 tangalik ot va Jumanning 3000 tangalik oti va hovli egasining bir oti soldatlar va o'g'irlar o'qidan o'libdir. O'g'illardan 8 nafarini ushlab olibdirlar. Bulardan 4 nafari yarador bo'lgan ekanlar. Xolboy, Avaskor ochildi va yana biri mazkur o'g'irlardan o'lgani Jumanboy o'g'ridir. Namozboy Sherniyoz va bir javon bola qochib Usta G'affor degan odamning uyiga kirib, qo'llaridagi vintovka miltiq bilan borgan soldatlar bilan ko'p otishdilarkim, taxminan 500 o'q otilgandir. Hech kim oldiga bora olmay, soldatlar uyining ichiga kirib ushlaymiz deganda namoz bir soldatni otib o'ldir. Andan keyin pristav to'ri hovli egasiga aytdilarki, borib Namozboyni uyingdan chiqarib bergin deb. Hovli egasi borib uning eshigini ochaman deganda namoz hovli egasini otib o'ldiradi. Shu vaqtda mazkur hovlilar atrofiga qorovul qo'yib janob pristav to'ri uyez hokimiga xabar beradilarki, yana 50 soldat bilan 10 adad bomba yuborsinlar deb. Mazkur kuni soat 3 da 50 soldat bilan 10 bomba va mushak olib keldi. Kelib atrofni qorovul qilib oldilar. Shu vaqtda Daxbet Valos upravitele Mollo Bo'lak ochildi degan o'g'rini uyining ichidan kirib, yolg'iz o'zi yoqasidan ushlab chiqarib, pristav to'riga topshirdi. Andan keyin Namoz va Sherniyoz o'g'irlari turgan uyni to'rt tarafdan o'q qo'yib kuydirmoqqa boshladi. Mazkur uylar kuyib turganda Namoz va Sherniyoz boshqa uyga teshib o'tib, bir katta ambor ustiga borib kirib, shu vaqtda soat 9 kechasi edi. Soldatlar xo'rakka mashg'ul bo'ldilar va hovli egasi o'g'irlarni chiqarib yuboribdir deb aytdilar. Ertasiga seshanba kuni jami soldatlar bir necha bombalar tashlab bir necha uylarni ag'darib yurib, 3 hovli tamom kuyib sob bo'ldi. Kuygan uylarning ostida namozning 2 soldati, 5 o'qlik miltig'i, 4 adad to'pponchasi, taxminan 500 tacha miltiq o'qlarini topib oldilar. Mazkur namoz yakka o'zi jami asboblarini tashlab qochib ketibdi. Sherniyoz yarador holda ushlab olindi. Sherniyoz ushlandi da bechara. O'qiganingizdan. Namozning o'rtoqlari ichidan ushlanib Samarqand turmaxonasiga qamalgan o'g'rilar Ochil Mullajon o'g'li, Xudoyberdi Otash o'g'li, Qurbon Otaniyoz o'g'li, Qarshiboy Sultonboy o'g'li, Shohamin To'xtamish o'g'li, Avaskor Oqmirzo o'g'li, Sherniyoz Xudoynazar o'g'illari janob Turkiston general-gubernatori farmoyishiga muvofiq Voyenniy okrujnoy sudga topshirildilar. Ha, o'sha kuni Sherniyozning oti urug' avlodidan bo'lmish Hamroqulning uyiga Sherniyozning to'yini o'tkazish maslahatiga to'plangan edilar. Yigitlarning ko'pi hali yetib kelmagan. Ularni xabarlash uchun eshimoqsoq chelak bo'lislari tomonga ot qo'yib ketgan Kenja qori ham qaytmagandi.
Kenjavoy bugun Qo'shqo'rg'onda yig'ilajaklarini Mirshabxonaga ma'lum qilib, mirshablar va namozga qarshi tashlangan askarlar jamul-jam bo'lguncha xavfdan namozni ogoh qilishga bemalol ulguraman degan umid bilan qishloqdan qishloqqa o't qo'yib yurgan edi. Otliqlar kelyapti. Hovliqib tusha boshladi poyloqda turgan Jumanboy. Behisob begona otliqlar kelyapti. Qay tarafdan shoshilib o'rnidan turdi namoz. Katta yo'ldan daqbet taraf. Demak, yo'l to'silgan. Jarga o't solamiz. Yo'q, kech qolishgan ekan. Otxonaga kirib ulgurmasliyirdan hovlini bog' tomon ham, ko'cha tomondan ham qurshab olishdi. Qurshovga g'oyat tajribali ofitser rahbarlik qilayotgan bo'lsa kerak. Soldat va navkarlarning qo'llarida nechtagi qurol bo'lsa, hammasidan bir yo'li o't ochib namozboy yigitlariga bosh ko'tarish imkoni bermay qo'ydi. Devorni teshib qo'shni uyga o'tish kerak fikrdan o'tdi namozni. Uch hovlining narida qipchiq arig'i bor. Ariqda suv katta, oqib chiqib ketsak bo'ladi. Namoz yigitlarining yarmini devor ostini teshishga buyurib qolgan jo'ralarni yoniga olib himoyaga o'tdi. Namoz pirim qul o'g'li taslim bor. Tom orqasidan baqirdi kimdir. Taslim bo'lsang joning omon qoladi. Kapitan Alenikov to'ri o'z himoyalariga oladi seni. Mana senga taslim bo'lish xoin. Tomda yotib olib yotishayotgan Jumanboy baqirgan kishini mo'ljalga olib o'q uzdi. Mana senga bo'lisning ko'ppagi. Xuddi shu paytda Hamroqulning qatori tushgan uylari zambarak o'qidan ko'z yumib ochguncha lovullab yonib ketdi. Tomlar ketma-ket qulab devor ostini kavlayotganlarning yarimi tuproq ostida qolishdi. Uylardan ko'tarilgan alanga eshilib, buralib otxonaga o'ta boshladi. Urush jarayonini tasvirlashini qarang, qanaqa ajoyibligini. Tezroq, tezroq kavla. Ketma-ket buyruq berardi namoz. Sherniyoz o'zing o't. Men yonayotganlarni tortib olay. Avas, sen o'q uzib tur. O'qni ayama. Usta G'afforning paxsa devorli uyiga 8 kishi arang o'tib olishdi. Demak, qolgan 3 kishi yo o'ldi, yo yaralanib otxona burchagidami, yonayotgan uylar obrezigami berkinibmi, jon saqlayapti. Yana ketma-ket bomba tashlab hamma yoqini ag'darib kuydira boshladi. Qo'shimcha kuchlar keldi shekilli, endi qipchaq arig'i tarafdan ham o'q ovozlari eshitila boshladi. Demak, u tomon ham qurshaldi. Najotning birdan bir yo'l bor edi. U ham berkildi. Men qolaman dedi namoz. Mast kishidek gandiraklab o'rnidan bazor turar ekan. Sizlar chiqib taslim bo'linglar. Behuda o'limning kimga keragi bor? Chiqmaymiz, bir boshga bir o'lim. Bir og'izdan deyishdi yigitlar. Peshonida bo'rini ko'ramiz. Borini ko'ramiz. Chiqib taslim bo'lasizlar. Qaldirab ketdi namozni emas. Mening buyrug'im shu. Sizlarni nari borsa 3-4 yilga qamashadi. Qaytib chiqqach bugun halok bo'ling do'stlarim uchun qasos olasizlar. Namoz aka, mayli. Meni yaxshisi otib tashlang dedi Sherniyoz o'rnidan turib. Lekin bugun siz mening mehmonimsiz. Sizni tashlab chiqib ketmayman. Mayli, sen men bilan qol bo'lmas. Qolganlar darhol taslim bo'ling. Omon qolishning birdan bir yo'li shu. Namozboy, buyrug'imni bajaring. Men ham qolaman. Gap bitta. Qo'lidagi to'pponchadan ketma-ket yerga o'q uzdi namoz. Buyrug'imni bajaring. Namozga yigit bo'lib miltiq ko'tarib chiqqandan buyon uning so'zini muqaddas bilib hech ikki qilmagan yigitlar noiloj bosh egdilar. Avaz ko'ylagini yechib miltiq uchiga ildida darichadan chiqardi. O'q o'tmanglar, taslim bo'lamiz. Ehtimol bu eng oxirgi ko'rishimizdir degan o'y bag'rini ezgan yigitlar namoz bilan quchoqlashib bir nafasgina bo'lsa ham issiq yuziga yuzlarini bosib unsiz yig'lab oldilar. Namozboy pahlavonim to'satdan xuddi yosh boladek qo'ng'irab yubordi. Keksa shoham. Jonim omon qolsa, Xudo xohlasa o'chlaringni olaman. O'zim ololmasam bolalarimga vasiyat qilib ketaman. Xudoga topshirdim ikkovingni. Qamal qilayotganlar namozning taslim bo'lishini betoqat kutishayotgan. Qo'llarini boshi uzra ko'tarib, chala yonib turgan uy ichidan qoqini suqini chiqib kelayotganlar orasida uni uchratmagan Alenikov to'ri g'azabi oshib tutoqib, usta G'afforning paxsa devor uyini bomba tashlab qulatishga buyurdi. Ko'z yumib ochguncha uyning tepasi yonib, vassa bo'yralar kuyib tusha boshladi. Uyning ichini shunday bir quyuq tutun qopladiki, namoz bilan Sherniyoz bir-birlarini ko'ra olmay qoldi. O'choqning orqasini teshamiz, maslahat berdi namoz. Devor yupqa ur, qo'ndoq bilan ur. Omborxonaga o'tib olamiz. Miltiq sinadi namoz aka. Ur deyapman. Sherniyoz 1-2 qo'ndoq urar urmas xursillab yerga yiqildi. Bosh tomdan o'pirilib tushib yonayotgan to'singa borib tegdi. O'q tegdi. Yashin tezligidan fikrdan o'tdi namozni. O'rnidan turib
ochoqning ichkarisiga uy bilan omborxonani ajratib turgan yupqa devorga shunday bir kuch bilan tepdiki, devor o'pirilib, namozning o'ng oyog'i nariga yoqqa otilib ketdi. 2-3 bor tepib tuynukcha ochdi-yu, oyog'idan o'q yeb behol yotgan Sherniyozni omborxonaga o'tkazib, qon oqayotgan joylarni bog'lashga tushdi. Oradan bir choy damlamcha fursat o'tgach, Sherniyoz ko'zini yarim ochib, "Meni tutun elitdi shekilli," dedi. Shivirladi, boshim aylanib ketyapti. "Oyog'ingdan o'q yeding, qimirlama. Yurak bag'ri ezilib," dedi namoz. Tashqarida to'satdan o'q ovozlari tinib qoldi. Nariroqdagi og'ilxonadan yaralangan buzoqchaning alamli bo'kirgani, otning bezovta kishnagani eshitildi. Bog' tomonda ayol kishi dodlab yig'layapti. Kim bo'ldi ekan? Quyosh botdi shekilli, omborxonaning ichi zimistonday qorong'u bo'lib qoldi. Namoz aka, oyog'imdan oqayotgan qon tindimi? Yana o'ziga kelib ko'zini ochdi Sherniyoz. Tindi, uka, faqat qimirlab. Qorong'u tushdi, Xudo xohlasa bir ilojini qilamiz. Namoz aka, men sizni shunday yaxshi ko'rardimki, odamlarni shunday sevardimki, har birining xizmatini qilib ko'nglimdan xushlasam derdim. Ne uchun dunyoga keldik, yaxshilik qilmasak biz? Gapirma deyapman. Engashib shivirladi namoz. Toliqib qolasan. Namoz aka, agar menga bir gap bo'lgudek bo'lsa, anorxonaga o'zingiz otalik qiling. Meni deb dunyodan to'q o'tmas, toq o'tmas. To'yimiz bo'lmadi-da. To'ying Xudo xohlasa bo'ladi. Bardam bo'l, chiqib ketamiz. Agar namoz aka, yig'lama ukam, toliqib qolasan. Mana buni anorxonga berib qo'ying. Uzuk chimildiqda qo'liga taqmoqchi edim. Bechora yolg'iz qoladi endi. Hech kimni yo'q un yetimchani. Men rozi. Tengini topib bering. Otalik qiling. To'yimiz bo'lmadi. Sherniyozning bosh shilq etib yerga tushdi. O'zidan ketdi. Nima qilish kerak? Ey Xudo, yo'l ko'rsat namozga. Nima qilsin u? Nima qilsa bu qurshovdan yarador do'stini olib chiqarib ketadi. Yo'q, namoz o'lmasligi kerak. O'lsa asrga tushgan do'stlarning holini kechadi. Yo'q, yo'q, u omon qolmog'i darkor. O'zing har narsaga qodirsan, Xudo. Uni omon saqlashing kerak. Namoz vujudida qo'zg'alib kelayotgan allaqanday bir to'lqin ta'sirida entikib, xo'rsina-xo'rsina emaklab borib, eshik tirqishidan hovliga ko'z tashladi. Yo'q, hali tashqariga uncha qorong'i tushmabdi. Hovlida kimdir qimirsib yuribdi. Zokir buva bo'lsa kerak. Ha, o'sha. Quchog'i to'lib edi. Tashqariga chiqib ketyapti. Otlarga xo'rak tashiyotgan bo'lsa kerak. Demak, qamal qilayotganlar ketmabdi. Otlarni xashakka qo'yishibdi. Shu choq namozning boshiga g'alati bir reja keldi-yu, quvonchdan vujudiga qudratli bir kuch quyilgandek bo'ldi. Eshikni qiya ochib, sekin ovoz berdi. Zokir buva. Chol aftida namozning qaysi uyga berkinganini avvalroq sezgan bo'lsa kerak, ovoz chiqqan eshikka jadal yaqinlashdi. "Tirikmisan, polvon? Ichkari kiring," iltijo qildi namoz. "Rahmat, otaxon. Bedani qayoqqa olib borayapsiz?" Otlarni xashakka qo'yishdi bosqinchilar. O'zlaricha kechki taomga o'tirishdi. "Yechining, tez yeching kiyimlaringni." Zokir bu gap nimadaligini darrov fahmlab, shosha-pisha yechina boshladi. Namoz cholning ming yamoq eski chorog'ini qasmoq bog'lab ketgan katta gulli choponini kiyib, boshiga quyon terisidan tikilgan turmog'ini ham bostirdi. Bir quchoq bedani bag'riga oldi. "Sherniyoz jiyaningizni sizga qoldirsam bo'ladimi? Xudo senga yor bo'lsin, polvon." Nursiz ko'zlarida g'irqillab yosh ko'rindi Zokir buvaning. "Sherniyozdan ko'ngling tinch bo'lsa." Namoz xuddi Zokir buvadek belini bukib, quchoqidagi beda bilan yuzini to'sgancha bitta-bitta bosib tashqari chiqdi. Hech kimning chol bilan ishi yo'qdek, soldatlar va navkarlar yerga to'shalgan palosilar ustida 3-tadan 4-tadan bo'lib olib ovqat yemoqdilar. Nariroqda Mirza Hamid o'zi tenglari bilan davra turgan qurgan. Oti shundoqqina yonida qari tutga bog'loqlik turibdi. Oldiga xashak solinmagan. Faqat shu otni minsagina namoz qurshovdan chiqa olish mumkin. Boshqasi yaxshi chopa olmaydi. Yetib olishadi. "Hokim o'g'lim, otingizni sug'orib kelsa maylimi?" so'radi cholbu. Mirza Hamid boshini ko'tardi-yu, chaynab turgan osh og'zida qotib qoldi. Tanidi. Namozni tanidi. Ko'zlari uchrashdi. Beda ortidan unga namozning ko'zlari emas, otishga shay turgan to'pponchaning og'zi qadalib turgandek bo'ldi. "Nega namozni ushlanglar?" deb baqirmayapti. Baqirish kerak edi-ku. O'ch olishning payti keldi-ku axir. Nega olmayapti endi? Axir shu namoz tufayli uning obro'yi bir pul bo'ldi. Lavozimidan olib tashlashdi. Uni tiriklayin bo'g'ib o'ldirmasam alamimdan chiqmayman deb bir necha bor qasam ichgan edi-ku. Nega jim turibdi endi? Nega baqirmayapman?" fikrdan o'tdi sobiq hokimlik. "Mayli, otaxon, og'zidagi luqmani yutib," dedi Mirza Hamid. "Mayli, sug'orib kela qoling." Chol
Qiyot arig'i yoniga yetguncha yuzini beda bilan berkitib engashgancha soldatlar orasidan o'tib borganini, otni ariqqa ehtiyot tushirib ustiga sakrab minganini ham ko'rib turdi Mirza Hamid. Ammo u karaxt edi. Miyasida nega degan so'zdan boshqa hammasi qotib qolgandi. Xuddi ko'zi ochiq holda uxlab qolgandek edi u. 9-bob tugadi. 10-bob. Yaqinimga kelma, xotinimning ko'zi yoryapti. Namoz qipchoq ariqdan o'tib olgach, orqasiga yana bir ko'z tashladi. Yo'q, qo'yishmayapti. Qiziq, nega ular hali ham o'rinlaridan qo'zg'almadi? Axir Mirza Hamid uni ko'rdi-ku, tanidi-ku, qiziq. Nahotki sobiq hokim uning qutulib ketishiga ko'maklashmoqchi bo'lsa, o'z o'ljasini qo'ldan chiqaradiganlardan emas edi-ku. Tanimadi. Tamom, vassalom. Namoz ostidagi uchqur bedovga ustma-ust qamchi bosib hosili yig'ib olingan erkinzorlar bo'ylab o'ziga faqat uning o'zigagina ma'lum bo'lgan so'qmoqdan o't qo'yib borar edi. Marg'ilon tepaga borib, Akromqul Avar arava kashning uyida berkinib yotgan suyukli xotini Nasibani ko'rib ketmoqchi. Iloji bo'lsa o'zi bilan olib qochadi. Nasiba homilador, bugun erta ko'zi yoray deb turibdi. Xavfsizroq joyga olib borib berkitish kerak. Bo'lmasa izini topib hibsga olishlari hech gap emas. Bugungi voqealarni eshitgan bo'lsa yurak xovuchlab o'tirgandi u bechora. Namoz 2 xufton mahallada otini dalada qoldirib, Akromqulning hovlisiga bog' tomondan kirib bordi. Hovlida chiroq yo'q, yotib qolishganga o'xshaydi. It vovullaydi. Tomdan beda g'aramlari orasidan kimdir ovoz berdi. Qayt olapar. Akromqul ekan. Qo'lida miltiq, sekin tushib kela boshladi. Aftidan bog' tomonidan kirib kelayotgan namozni tanib turgan ekan. Xayriyat, xayriyat deb o'zini namozning bag'riga otdi. Eshitdilaringmi? Eshitdik. Eshitmay quloq kar bo'lgan tuzuk edi. Butun yurt aza tutib o'tiribmiz. Nasiba qani? Omborxonada. Keliningiz ikkovini kiritib, ustidan quflab qo'ydi. Juda xavfli hozir. Opamni tezroq boshqa joyga berkitishimiz kerak. Kalitni bermang. Siz kiring, men tomda poylab turaman. Lekin joylarni o'zgartirishimiz kerak. Nasiba eshikka yaqin kelib, tashqaridagi g'ovurga quloq solib, kimligini bilolmay yurak xovuchlab turgan edi. Eshik ochilayotganda qo'rqib ketdi. Nahotki meni ham hibsga olishsa. Ko'nglidan o'tdi uning. Nasibam, bu menman. Namozaga qurshovdan omon chiqdingizmi? Har gal namoz olis safarlardan qaytganda xavf va xatarlardan omon chiqib kelganda Nasiba uning bo'yniga osilar. Ko'ksiga boshini qo'yib, goh erkalanar, goh yig'lab olar edi. Oy kuni yaqinlashib, otga minishi qiyin bo'lib qolgandan buyon uyma-uy berkinib yuribdi. Bir joyda uzoq qola olmaydi. Iziga tushib qolishlardan qo'rqadi. Nasiba erining ko'ksiga boshini qo'yib, bir nafas jim qoldi. Yig'layaptimi, xursinayaptimi, bilib bo'lmasdi. Tana shamolda qolgan yaproqdek dir-dir qaltirab turibdi. Shundoqqina ko'ksini ostidan gumonasi tipirchilagandek bo'ldi. Buni namoz aniq sezdi. Sezdi-yu, shirin entikib o'zi ham anglab yetmagan allaqanday begona bir his, kishini eltuvchi, mast qiluvchi qaynoq bir tuyg'u ta'sirida etlari jimirlashib ketdi. Otga mina olasanmi? Min desangiz, mina beraman. Yig'ishtir narsalaringni tez bo'l. Akromqul qasoskorlarga qo'shilgandan buyon garchi o'zi tursin to'dasida harakat qilsa ham, hamisha namoz akasiga achinib uni duo qilib keladi. Shu paytda uni yolg'iz yuborgisi kelmadi. Qora terigacha eru xotin ikkovlarini kuzatib bordi. Namoz tursin aravasoz bilan albatta uchrashishi kerak edi. Navbatdagi ishlar haqida kelishib olishlari zarur. Kecha asirga tushgan yigitlarni qutqarish yo'lini axtarishlari, shahid bo'lganlarni dafn etishlari, uyushtirishlari, navbatdagi yig'in qayerda bo'ladi? Buni ham kelishib olishlari kerak. Namoz aravasoz bilan uning somonxonasida uzoq suhbatlashib qoldi. Akromqul Xotam Karim degan yigitlar bilan tashqarida poyloqda turib chorrahadagi 3 ko'chani kuzatishayotgandi. Allaqanday sharpa xotamga yaqinlashib bir nafas qotib turdi-yu, yana uzoqlashgandek bo'ldi. Akromqul Xotamga sezdirmasdan namozning oldiga chopdi. Gapirsam, maylimi, tez ayt dedi. Namoz yuragi xunuk bir narsani sezib, Xotamning yoniga Lutfulla hokimning uyi tarafdan bir sharpa kelib ketgandek bo'ldi. Qachon? Hozirgina. Tursun, Nasibaga beradigan otingni egalla. O'rnidan turib ketdi namoz. Ko'z yumib ochguncha er xotin ikkovlari yelkalariga miltiq osib darvozaxonadan tashqari chiqib oldilar. Namozvoy, bu yerdagi ishlardan ko'ngling to'q bo'lsin, shivirladi aravasoz. Xabar bergan kuning qishloq ahlini oyoqqa turg'izaman. Xotamni tekshirib ko'r, yaxshi. Xiyonatini aniqlasang otib tashla, yaxshi, shivirladi aravasoz.
Kumushkent orqali ketinglar. Men hokimning yigitlarini chalg'itib turaman. Vaqtimizga hech bo'lmasa sen omon bo'lgin. Namoz do'stining maslahati bilan Nasibani Kumushkent yo'liga boshladi. Ammo qishloqqa kirmadi. Sholisi o'rib olingan paykallarni yoqalab borib, qishloqni kamardek o'rab tushgan katta anhordan o'tgach, yantoq yulg'unlar o'sib yotgan Serqum to'qayzorga kirib oldi. Bu taraflardan avval hech kim yurmagandi. So'qmoq borligini ham bilmasdi. Ammo tikka ketilsa jom tashlariga chiqib olish mumkin deb o'ylab borardi. Namoz. Tun yarimdan oqqan olachalpak oydin bir kecha oygoh qop-qora bulutlar ortiga sho'ng'ib atrof to'satdan qorong'ilashar. Yorug' dunyo faqat shu ikki otliqdangina iborat bo'lib qolar. Goh bulutlar orasidan yorib chiqqan oy yeru ko'kni bir xilib yoritib, oromli uyquga ketgan to'qayzorni ikki otliqqa ko'zlab qo'yar edi. Namozning qalbida quvonch bilan alam, sevinch bilan g'am tez-tez almashinib bormoqda. Goh qurshovdan omon chiqqaniga, sevikli xotini bilan yonma-yon ketayotganiga shukronalar aytib sevinib ketar. Cho'lni boshiga ko'tarib hayqirgisi kelar. Goh istirob to'la yuragi chayqalib, vujudi lovullab yonayotganini tuyar. Baquvvat tishlari g'irjirlab, lablarini qonatgudek tishlab, boshini alam bilan chayqab qo'yar edi. Nasiba qora terdan chiqqanlardan buyon goh yortib, goh chopib borayotgan ot ustida jim ketyapti. Akramqulning uyidayoq namozni ko'rishi bilan haligacha o'ziga begona bo'lgan g'alati bir qaltiroq turgan edi. Durkum-durkum qo'zg'alib, xuddi bezgakdek tutib kelayotgan bu qaltiroq bora-bora og'riqqa aylanib, butun borlig'iga buroviq solib buray boshladi. Beli kuyib achishar, nafasi qisilar, ba'zida qo'l oyoqlari changakdek tirishib qolar. Bunday paytlarda uzangiga yetib-yetmay borayotgan oyoqlari egar tomon tortilib qo'lidagi yugan chiqib ketar. O'ziga kelgach ot ustidan uchib ketmaganiga hayron bo'lib yana yuganga yopishar edi. Qizning goh og'riq zo'ridan, goh og'riqdan so'ng karaxt bo'lib borayotgan vujudida dard bilan namoz akamga xalaqit bermayman degan xohish olishmoqda. Ikkovi ham uning ixtiyoridan tashqari vujudning qayeridadir tug'ilib, bir-birlari bilan to'qnashib, goh unisi, goh bunisi ustun kelib bormoqda edi. Yiqilmasam bo'lgan, shivirladi qizning qontalash bo'lib ketgan lablari. Gumonasi shundoqqina tomog'ining tagida o'ynoqlab nafasini butunlay qisib qo'ydi. Qiziq, vujudida hech qanday og'riq sezilmadi bugun. Tomirlardan allaqanday iliq shilimshiq narsa oqib kelib, yuragi shu etib quyildi-yu, xuddi allalagandek elita boshladi. Ko'zlarining oldini ko'k sarg'ish halqachalar qoplab, uyquga o'xshash bir hayolat xushini olmoqda edi qizning. Namozaga chinqirib yubordi Nasiba. Men xushimdan ketyapman. Ancha oldinda borayotgan namoz otning boshini tortib orqasiga o'girildi. Nima deding? Nasiba eganing boshini mahkam changallab, bezgak tutgandek dag'-dag' qaltirab turardi. Namoz xotinining yoniga qaytdi. Nima bo'ldi? Nasiba endikdi. To'lg'oq tutayapti. To'lg'oq ham quvonch ham qo'rquv bor edi yigitning ovozida. Nasiba kalta-kalta nafas olardi. Meni otdan oling. Namoz Nasibani egardan olib qo'lida ko'targancha yuzini ko'ksiga bosib, ancha mahal unsiz qotib turdi. Miyasidan allaqanday lanj, mujmul fikrlar charx urib o'ta boshladi uni. Namozaga beixtiyor erning ko'ksini qattiq tishlab oldi Nasiba. O'zingni bos jon. Nima deyishni bilmasdi. Namoz. Hozir hammasi joyida bo'ladi, mana hozir. Yigit bir nafaslik dovdirashdan so'ng o'ziga kelib, to'nini qumga to'shadi. Xotinning allaqanday sovuq yopishqoq ter ichida qolgan xolsiz boshini tizzasiga oldi. Yangi odam dunyoga kelishini u ilgari ko'rmagandi. Ehtimol qora bulutlar qurshovida goh tubsiz osmonga qaray yergadir cho'kib, goh suv yuziga qovundek qalqib,
Acib o'yinlar ko'rsatayotgan millionlarning dardu iztirobiga dardni og'iz iztirobni og'ir iztirobni ko'rmagan. Ehtimol sokin tun qo'ynida oromli uyquga ketmagan, ketgan poyonsiz to'qayzor bo'lgandan buyon odam bolasining dard bilan bunaqangi qattiq olishgani guvoh bo'lmagandir. Onajon, onajon, Nasiba o'rnidan turib, oyoqlarini juftlab bir aylana boshladi. Biron qishloqqa qaytaylik, xo'p degan yig'lagudek bir ahvolda yolbordi Navoz. Yo'q, bosh chayqadi Nasiba. Qo'lga tushib qolamiz. Yo'q. Doya olib kelaymi? Qo'lga tushib qolasiz. Yo'q, tushmayman. Mana miltig'ing, mana to'pponcha. Kumushkent yaqin. Ko'z yumib ochguncha qaytaman. Nasiba, o'zingni qo'lga ol. Men ketdim. Navoz biron fikrini to'g'ri deb bilsa, hech qanday xavfni pisand qilmas. Hech qanday kuch uni to'xtata olmas ham edi. Uni Nasiba yaxshi biladi. Shuning uchun ham boshini chayqab dedi-yu, ammo yo'q deyolmadi. Deyishning hojati ham qolmagan edi. Chunki Namoz allaqachon otga minib qamchi urayotgan edi. Kumushkentga kiraverishda past devor bilan o'ralgan qo'rg'on oldida Namoz otdan sakrab tushdi. Omonat o'rnatilgan chetdan eshikdan qamchining dastasi bilan qoqa boshladi. It vovulladi. Anchadan keyin ichkaridan uyqusiragan ovoz eshitdi. Kim u? Namoz yolvor gapira boshladi. Men yo'lovchiman. Xotinimni cho'lda to'lg'oq tutib qoldi. Tug'olmayapti. Xudo yorlaqasin sizni. Yordam kerakmi? Yolvorib so'rayman. Uy egasi qo'rqib-pisa kelib eshikni qiya ochdi. Pakanagina sersoqol bir chol ekan. Mana bu suyunchisi. Namoz tanga to'li hamyonni qo'yardi, qo'ymay cholga tutqazdi. Xotinim eson-omon qutulib qoldi. Sizga ot sovg'a qilaman. Kampirim birga borsin. Xudo xayringizni bersin. Tez bo'ling, bobojon. Chol orqasiga qaytib, ancha mahal yo'l yo'q bo'lib ketdi. Nihoyat o'ziga o'xshagan ushoqqina bir ayolni paranjiyu chachvonga o'rab, qo'lidan yetaklab chiqdi. Boshqa qo'lida katta qumg'on bor edi. Mana buni ola ket. O't yoqib suv istasan dedi. Chol ayol Namozning orqasiga mindirayotib, lekin o'g'lim, kampirimni keltirib qo'yasan, gap bitdi bobojon. Xudo xotining eson-omon qutulib olsin. Xudoyo xotining eson-omon qutulib olsin. Namoz qaytayotganda tong yorishib qolgan edi. Shuning uchun avvalgi izdan borish uchun qiyin bo'lmadi. Yolg'iz qolgan ot hurkibdimi, hov nariga borib yantoqlarning uchini chimdir, chimdib yuribdi. Nasiba otiga to'shalgan tundan surganlanib tushib, yonidagi qum tepaga boshini qo'ygancha loladek qizarib, asta-sekin ko'tarilib kelayotgan quyoshga ma'nosiz tikilib yotardi. Xushing joydami xotinning piyoshini qo'liga oldi Namoz. Namoz aka, behol shivirladi Nasiba. Bu sizmi? Mana doya olib keldim jonim. Keting, jon Namoz aka, yuragimda g'ashlik bor. Qo'lga tushib qolasiz, tez keting. Xudo xohlasa birga ketamiz. Qo'lga ham tushmaymiz. O'g'ilchamiz sen, men hammamiz birgalashib ketamiz. Pakana kampir Namozga o't yoqib suv ilitishni buyurdi. O'zi Nasibaga joy hozirlab yechintirish bilan mashg'ul bo'ldi. Qo'rqma qizim, Xudo madadkor bo'lsa hech gap emas, deyotgani Namozga eshitilib turibdi. Ammo Namoz o't yoqishga ulgurmadi. Shundoqqina yonida turgan ot oyog'i bilan qum tarab echkini ma'rashidek qisqa-qisqa qilib bir ikki kishnab qo'ydi. Yigit yuragiga g'ulub tushib, hal Nasibasi boshini qo'yib yotgan qum tepaga chiqdi-yu, qo'l oyog'i bo'shashib ketdi. Uning izini olib kelayotgan otliqlar yaqiniga, juda ham yaqinga kelib qolishibdi. Namozjon holatdan narida turgan miltiqni qo'liga oldi-yu, ammo otmadi. Otishmi bo'lsa avval Nasibani mo'ljalga olishadi. Chaqaloq ham nobud bo'ladi. Fikrdan otdi. Kampirga ham jabr bo'ladi. Och bo'rilar xalasi qo'y podasiga hujum qilganda avval gir aylanib chor atrofni qurshab oladi dedilar. Kim biladi, o'ljaga tashlanishning bu usulini yirtqichlar odam bolasidan o'rganganimi yoki odamlar yirtqichdan namuna olganmi, har qalay 50 chog'lik otliq askar Namoz shamdek qotib turgan qum tepani qurshab, qurshovini siqib kela boshladi. Namoz ularning ko'pini tanidi, ko'rgan bir xillar bilan otishgan. Payshanba bo'lisi pristavi kapitan Golf askarlar, Xo'jariq bo'lisining hokimi Lutfulla Xo'janing navkarlari bular. Yaqindagina Namoz paydo bo'lib desa, qochgan joy topolmay tutqanog'i tutib qoladigan Lutfulla Xo'ja hozir gerdayib, viqor bilan ot o'ynatib kelyapti. Kapitan Golf to'dadan ajralib chiqdi. Namoz Berimqul o'g'li miltiqni tashla. Namoz sherdek o'kirib yubordi.
Xotinim ko'z yoryapti, yaqin kelma, otib tashlayman. Yigit sof rus tilida so'zlagani uchunmi yoki xotinim ko'z yoryapti degani ta'sir qildimi? Kapitan o'ynoqlab turgan otning boshini tortdi. Miltiqni tashla. Avval xotinimga tegmayman deb so'z ber. So'z beraman. Rus ofitserning so'zi xotiningga hech kim tegmaydi. Ol, miltiq kerak bo'lsa. Xanjarni ham tashla. Uni o'zing sovg'a qilgansan. Kelib o'z qo'ling bilan olasan. Bir necha yillar oldin namoz marhamatli Ivan boyning xizmatida yurgan choqlarida boyning mehmonlariga qashqaldoq tustovuq otib yorib yurib o'sha paytda poyariq bo'lis harbiy pristav lavozimida xizmat qilayotgan kapitan Golubni naq o'limdan saqlab qolgan edi. Ovga berilib ketib to'satdan yovvoyi to'ng'izlar qurshoviga tushib qolgan kapitan yordam beringlar deya qichqirib yubordi. Na miltiq, na tayoqdan qo'rqadigan bu mahluqlarning fe'lini yaxshi bilgan namoz bir quchoq yantoqli yondirib kelib o'zini quturgan to'ng'iz podasiga urdi-yu kapitanni qurshovidan olib chiqib ketdi. Xanjar ana o'sha kuni sovg'a qilingan. Xotiningga qoldir xanjarni. Bu yerda kapitan, o'zing beriga namoz. Sen asirga olinding. Kapitan, men seni o'limdan qutqargan edim. Sen o'shanda mart yigit sifatida o'z burchingni ado qilgan eding. Men ham hozir rus ofitser sifatida o'z burchimni ado qilayotirman. Bog'langlar qo'lini. Yuzini teskari o'girdi kapitan go'l. So'ng hokim yigitlariga o'shqirdi. Urma, asirni urib bo'ladimi, itvachcha? Navbatdagi bob ham tugadi. Uchinchi qismga kelamiz. Moxovxona mahbuslari. Sergey tabib namozni qutqarmoqchi. 190-beti tugatdi. Namoz farzandli bo'lish arafasida bo'ldi ham inshaalloh. Va namoz qo'lga ham olindi. Biz endi sizlar bilan 3-chi qismga keldik. 3-chi qismning 1-chi bobini Sergey tabib namozni qutqarmoqchi degan bobni nasib qilsa ertaga xudo xohlasa saharlikdan so'ng o'qiymiz. Barchangizning e'tiboringiz uchun rahmat. O'ylaymizki, bugunga ovozli ovoz kitob loyihamiz ham sizlarga bir manfaatli, foydali bo'ldi deb o'zingizni ehtiyot qiling. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun rahmat.